Mahallabay tizimi mazkur jarayonda sektor rahbarlari tomonidan o'tkazilgan o'rganishlar bo'yicha hududlarning o'sish nuqtalari aniqlanmoqda. Bu zamonaviy til bilan aytganda o'sha manzilning drayveri sanaladi. Misol uchun Buloqboshining ayrim mahallalarida uzumchilik rivojlangan bo'lsa, Marhamatning Qoraqo'rg'onida ro'mol to'qish ommalashgan, Oltinko'lda esa stol tayyorlash ixtisoslashuvi bor. Bu bilan mahalla ahli bandiga ta'minlanib, yangi ish o'rinlari ham yaratilmoqda. Mavzuni muxbirlarimiz davom ettiradi. Jalaquduq tumani Hasan Qovoq mahallasi. Mahallada drayverga aylangan soha bu asalarichilik. Viloyat 2-sinf sektor rahbari, viloyat prokurori G'ayrat Sobirov Hasan Qovoq mahallasida bo'lib, aholi xonadonlarda bo'lib, ularning yashash sharoiti, xonadonda oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanish imkoniyatlari bilan tanishdi. Botir Toshpolatov asalarichilikning ustasiga aylanib bo'lgan. U endi kasbining sir-sinoatlarini mahalladoshlariga o'rgatmoqchi. Viloyat prokurori mahallada asalarichilik klasterini tashkil etishda tadbirkorga barcha zarur shart-sharoitlarni yaratishda sektor mutasaddilari yordam berishini aytib o'tdi. Biz asalarichilik faoliyatini shu 20 yildan beri faoliyat bilan shug'ullanamiz. Bu asalarichilikni shu boshda sir asollarni o'rganguncha jinday qiylandik. Hozirgi kunda 1000 yashiqqa yaqin asalari oilamiz bor. Shu asalarini oilalarini shu mahallamizdagi ishsiz fuqarolarga ish bilan ta'minlash maqsadida tahlil beryapmiz hamda shu asalari oilalarni yetkazib beryapmiz. Bitta oila kamida 20 tadan boqsa bo'lar degan. Endi mutaxassis odam bo'lsa, 3-2 kishi oilani asalari oilasini baqish qo'ldan keladi. Shu mahalladagi mana shu ishsizlar ish bilan ta'minlayman deb, ular olsa qiynalmaydimi? Yo, uni biz shunday tahlil bilan chiqdik. Shu har oyda kerak bo'lsa seminar, o'quv seminarlari qilamiz. Tushunmagan yerini o'rgatamiz. Asal olayotgan faoliyatiga birga borib yordam beramiz. Dastlabki xatlov natijalariga ko'ra, mahallada 60 dan ortiq oilalar asalarichilik bilan shug'ullanish istagini bildirgan. Bunga qadar esa 30 nafar fuqaroga 10 yashikdan asalari tarqatilgan. Ayni paytda yana 1000 dona mana shunday yangi asalari inlari tayyorlanmoqda. Ular oilalarga 10 donadan tarqatiladi. Mahsulot esa tarqatuvchi tomonidan yig'ib olinadi. Viloyat prokurori xonadonlarda bo'lib, mahallada aholi daromadini oshirishda o'sish nuqtalaridan biri bu asalarichilik ekani zarur bo'lsa, har bir xonadon egasi asalari bilan ta'minlanishini aytib o'tdi. Shuningdek, tomorqadan samarali foydalanayotgan, bir emas ikki usulda mahsulot yetishtirayotgan aholi xonadonlarda bo'ldi. Aynan mana shunday oilalarni namuna sifatida ko'rsatib, master-klasslar tashkil etish kerakligini bildirdi.